Assalomu alaykum, barakotuz. Sizlar bilan har doimgidek tilab oldi. Yangidan yangi har xil avtomobillar ko'rsatishda davom etaman. Bugungi videoyimiz Butomo Nutevadan kelish, akvaparkdan, ya'ni Butomo O'xchiga ketish. Marg'ilon shahrida joylashgan. Orqamda ko'rib turgan avtomobillar, Matiz bor, ko'rib turibsizlar, Spark bor. Bundan oldingi videoda sal yangiroqlarini ko'rgan bo'lsangiz, endi sal yil eskiroq, puli ixchamroq mashinalarni ko'rib borasizlar. Qani akam bilan videorolikni boshlaymiz. Avvalambor assalomu alaykum aka. Yerda sizga Xitoydan keltiriladigan elektromobillar qiziq bo'ladigan bo'lsa, elektromobillar bilan birgalikda benzinli G-Tour, Jack M3, M4, Jack Sunray ko'rib turganlaring, Dongfeng avtomobillari qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Eng arzon joydan China Motors'dan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Barakot o'z kanali nomini aytish yodingizdan ko'tarilmasin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Tanishlaringiz, charchamayapsizlarmi aka? Pul o'xchamni maqtanib berdim, endi shu yerga chaqirib gapiraman. Bo'ldi, xo'p bo'ladi aka. Yil yurgani qanaqa buni? Xo'p, 2012-yil. 12-yil. Atmatlarda kraskasi bor. O'zimni nomimda. Ha, o'z nomingizda hujjatni o'zim olmayman. O'zimizning nomimizga olganmiz. 200 mingdan chicha o'tgan yurgani, temir metallar bor. Balon holatlari yaxshi, xudo xolasi. Yurganini aytdi, buni kraskasi, kraskasi tomlardasini atvatlarda bor, butun narsa. Butun narsa ko'rsatib, ko'rib olishi kerak. Ha, xudo xolasa bexijolat mashina. Besta bu? Best. Best. Puli qancha? Pulini 4,5 mingga beramiz. 4800 dan tushib beramiz, deyapmiz. 4,5. Sotilishi xudo xolasa 4,5. Endi aka, buni nasiya pasiya qilib olsa ham bo'ladimi yo naqd pul bilan? Faqat hammasi naqd. 3 mingli matizimiz bo'lsa, ustiga pulga gaplashamiz. Ha, unaqaga bo'laveradi. Bartirga kelishaveramiz. Yil eskiroq yoki prostoy matizlar bo'lsa, ustiga pul qo'shib, yana bes qilib olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, Cobalt'imiz yili necha yilmi? Cobalt'imiz 2014. 14-yil. 403 ming yurgan, 3 detalda kraskasi bor. 8700 dan chicha o'tib beramiz. 3 detalda kraskasi bor, 8700 dan o'tib beriladi. Charm qo'y yumshoq balonlari. Hamma yo'g'i joyida, xudo xolasa. Balonlari ham yangilaqa. O'tamiz mana sizlarga, do'stlar, 403 ming bosib o'tgan masofasi. Mashinaning holatini endi o'zlaring ham baholab olasizlar. Pozitsiya bo'yicha 2-chi pozitsiya avtomobilimiz. Yaxshi. Undan keyingisi Sparkimiz bor ekan. Yili nechchi buni? 2012. Avtomat korobka. Avtomat eski motor, avtomat korobka. Eski motor, ha. Eski motorga. Korobkalari xudo xolasa hamma yo'g'i yaxshi. Ko'rishingiz mumkin. Dicha mehr talab, mehr berish kerak ekan mashinaga. Ustamiz bilan shu yuv bo'lsa-da, himchistga. Himchistga qilib beramiz, ashini ichida. O'sha summani ichida chista qilib beriladi avtomobil. Chiroyli qilib yuvib tayyorlab beramiz. Bugun oldik. Motor korobka. Motor korobka hamma yo'g'i joyida, temir metallari bilan. Xudo xolasa. Puli qancha edi buni? Pulini 6000 dan chicha o'tib beramiz xolos. 6000 dan ozroq kamini qilib beramiz. Kraskalari qanaqa? Kraskasi bor, atlatlarda 60% dan bo'laveradi. Bo'ladi, tushunarli. Akamiz ko'rayotgan Damas'da yili yurgani qanaqa? Xo'p, Damas 2007-yil. Kraskasi mashinada o'zida xolos mana. Setta xolos, qolgan joylari qolgan joy top toza. Motorlari, motorlar, korobka, muz, hamma yo'q joyda. Joyida. Xudo xolasi yaxshi narsa. Pulini 5700 dan chicha tushib beramiz. 5700 ozroq o'tib beriladi do'stlarimiz. Ochig'ini aytaman, mashina ko'pligi uchun asosan ma'lumotga to'xtayapmiz. Agarda birorta mashina sizlarni qiziqtirgan bo'lsa, akamga telefon qilsalaring, batafsil ma'lumot beradilar aka. Xo'p, Cobalt nechchi? Cobaltimiz 2018, ravon, toza. Temir metan, injektor metani. Xudo xolasa chiroyli narsa. Kraskalari toza. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Zavodskiy ravon, 18-da chiqqani mana. Yevroga chiqqanlari, o'rindiqlari isiydi, 145 ming yuribdi. Avtomat. Avtomatni bozordan puli arzonidan minaman deganlarga mana sizlarga puli arzon mashina. 12,5 mingdan chiqib beramiz. 12,5 ming kami bor. Avtomat korobkaligini ham hisobga olib qo'yasizlar. Buni kraskasi toza, temir injektor metani bor. Sparkimiz 2012, eski motor, oldi orqa kapotda kraskasi bor. U chap qanotda chip petnosi ham bor, asosiy oldi orqa kapot. Chiyotmagan butun narsa, balonlarni yangi qo'yganmiz. Bor ekan, yangi. Ha, balonlar yangi. Chexol bo'lsa hamma yo'q xudo xolasi. 3-chi pozitsiya mashinamiz. Tayyor narsa. Tayyor narsa. Buni puli qancha edi aka? Pulini 6,5 mingdan jitcha o'tib beramiz xolos. 6,5 mingdan ozroq o'tib beramiz. Yurish turishi zo'r holatda. Chiroyli mashina, yurish turishlari, shoxlari bilan go'zal. Lasetti ishqibozlari, ochig'ini aytadigan bo'lsam, Lasettiydi. O'tgan bozordan sizlar chiroyliini chiqara olmadim. Mana sizlarga.
Kasetli ko'rsatib o'tamiz. Brusan i Bro 6 avtomat demak. Bro 6 avtomat. Ekonomik motor. Injektor gaz. Aha, injektor gazlari. Daholasi ham ekonomikni ham anaqa motor. Injiq bo'lmagan bir behas motor desa bo'laveradi. Lasetti uchun eng optimal variant. 2013 da mashina motorlar chiqqan. 2013 da 3-chi pozitsiya. Daholasi yaxshi, ekonomikni. Yurgani qanaqa edi aka? Yurgani 264 000 bo'ldi. 264 000 GSV. Sizlarga buni salonini bir qator ko'rsatib o'tay, nima yoki. Lasetti uchun yangi mashina bu. Ochiq endi Lasetti yangisi. Eng yangisi ham 13-chi yil bo'ladi. Bitta shu orqa kapotda o'zida xolos kiraskasi. Xolos kiraskasi, qo'ygan joylari toza. Yo'q, top toza. Qo'ygan joylari toza, mana sizlarga. Temir gazi, orqa bollari, damkanati bor. Puli qancha ekan buni? Xo'p, pulini 9,5 mingdan o'tib beramiz. 9,5 ming kam bor, kerakdan beriladi. O'zimiz nomimizda xolagan dokumentlarni qilib beramiz. Endi yana bitta gapda, aka, joyda misol uchun 2000 yetmay qolsa 10-15 kunga bir murosa qilamiz. 10-15 kunga beraveramiz. Beraveramiz. Ali pulini yig'ib olgancha deb aytaman, bozorda ham o'shna narsaga yuriladi, lekin uzoq muddatli variant kutmaysizlar akamni. Jon. Tushunarli, mashina daholasi qiziq, masalan, ulaset deydi, tavsiya qilaman. Nexia 2 mis qorasi bor ekan, ko'ringlar, 9 mi bu? 2009. O'zi qora Nexia 2 lar 9 yuboraveringlar. O'n ham bor-ku, kam lekin. Xo'p, bu prostoy salon bo'lar ekan, Lasetti rul qo'yib qo'yishibdi. Qancha yurdan aka? Xo'p, 300 mingdan o'tgan xullas. 300 ming tevasi yurgan, 400 ming yuborgan yo'q. 300 ming tevasi deyilgan ekan. Temir metal. Tomdan pastiga lak sepilgan. Motor xadovoy. Motor xadovoylar yurish turishi zo'r holatda, xudo xolasa. Puli qancha buni aka? Pulini 4700 dan tushib beramiz. 4700 dan tushib beriladi. Mendan ko'pchilik do'stlarimiz telefon qilib ham so'rashyapti-da, Nexia'ni oldindan chiqaring deb kelganlarga, mana sizlarga. Nexia 2 ni puli yengini va motor xadovoyiga aka javob berdi. Xo'p, Damas'ni orzonidan so'raganlarga, nechchi edi buning yili? 98-yil. 98-yil. Mosida ozgina ovozi bor, motor holatlari yaxshi. Pulini ana shu 3000 ga beramiz. 3000 ga beraman deganlar, mana sizlarga Damas'ni 3000 ga. Narigisi 2007-yil. 2007-dan. Bu ham temir metallari bor. Bu hali Xitoy Damas. Ha, Xitoy Damas. Buni ham 3000 ga beramiz. Bu ham 3000. Xolasi bu ham yaxshi narsa. Motorlari yog'i. Motorlar. Motorda jichi ozgina yog' rasxati bor mashinasi. Bor. Xolasi. Qo'ygan joylari yaxshi, ko'rsatib ko'ra olasizlar, puliga yarasha. Misol uchun maqtab osmonga olib chiqib boshqa qilishni kerak yo'q. Nexia birimiz bor ekan. 99-yil Sonstram bilor. Temir metani bor. Buni ham ozgina motorda yog' rasxati bor. Aytib berganimiz yaxshi. Shunaqa. Lekin pulini 2900 ga beramiz. 2900 ga Nexia minaman degan bormi? Mana sizlarga puli arzon. To'g'risi mendan juda ko'p so'rashardi. Puli arzonlardan, lekin puliga yarasha. 06lardan ko'rsatib o'tdik. 06lardan ko'rsatib o'ramiz. 86-yil. Temir metalli bu ham. Xudo xolasa puliga yarasha narsa. 1400 dollarga beramiz. 1400 dollar. Buni ham sotiladigan narxini aytib beramiz. Sotiladigani. Keyin buni 77-yil, bu ham temir metalli. Holati mashi, lekin 12 millionga beramiz mashina. 12 millionga beramiz. Xudo xolasa endi 06larga nisbatan aytayapman, hujjatlari joyida. Ha, hamma yo'q hujjatlari. Hujjatlardan bor. Hammasini pulini nadarsa 30 yetib sanashaveradi, xudo xolasa. Masalan, manzilda aytib o'tdim. Akam raqamlarni pastga zoom qilib yozib bergan bo'laman. Videoni boshidan oxirigacha chiqadi. Aloqaga chiqasizlar, Barakot Uz kanalini aytsalaring, akam inshaalloh sizlarga chiroyli qilib qilib beradilar. Xudo xohlasa, xizmatlar bo'lsa, behizolat. Sog' bo'linglar, rahmat. Salomat bo'ling.